Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ushbu video yosh kattalar uchun mo'ljallangan. Yosh bolalar bo'lsa bu videoni ko'rmasdan va o'tkazib yuborsin. Bugungi mavzuyimiz hammaga juda ham qiziq bo'lgan mavzulardan biri hisoblanadi. Nima sababdan hozir o'g'il bolalarimiz, yigitlarimiz kech uylanmoqda, ya'ni 24-25 yoshda, va nima sababdan qizlarimiz turmushga chiqgani qo'rqishmoqda. Hammamizga ma'lumki, Alloh taolo bizni juft qilib yaratgan. Ayol kishini erkak kishining qo'rg'asidan yaratgan. Yuragini oldidan yaxshi ko'rilishi uchun, oyog'idan emas yerga bosishi uchun, yerga urishi uchun, boshidan emas juda ham baland olishi uchun va juda ham yuksaltirib osmonlarga ko'tarib borib boshqalarda unutib yuborish uchun. O'g'il bolalarning, ya'ni yigitlarning muammosi shundaki, hozirgi kunda qizlar mahrga nima so'raysan deb so'rashsa, ko'p qizlar hozir ko'ryapmiz videolarda, ijtimoiy tarmoqlarda mahrga manga kelik, shuncha pul, vesimdaqa tilla, Toshkentni o'rtasidan uy olib bersin, bo'lmasam erga tegman deyishyapti. Vaholanki u qiz judayam xato ishlar qilyapti va xato gapiryapti, chunki uylanayotgan bola o'zi 20-23 yoshda bo'lsa, endi oyoqqa turgan payti kelayotgan bo'lsa, qayerdan oladi shuncha pulni? To'g'ri, 20-23 yoshda hamma narsaga, deyarli ko'p narsaga erishgan bolalar bor, yigitlar bor, lekin ular o'zini kuchi bilan emas, balki otasini yoki biror bir yaqin qarindoshini puliga erishgan bo'lishi mumkin, yoki blogerlik qilib va hokazo. Lekin meni fikrimcha, dunyoviy narsa so'rashda o'zi xato, chunki dunyoviy narsa vaqtinchalik narsa, hammamizga ma'lum. Undan ko'ra shu ikki dunyo orasida ham, ikki dunyodan keyin ham saodatli, biror bir yaxshi, savobli, savob amali tugamaydigan, savob yog'ilib turadigan narsa so'rash lozim. Mahr bu erkak kishi tomonidan ayol kishiga nikohdan keyin beriladigan biror bir sovg'a. Bu sovg'a arzon, oddiy bo'lmasligi kerak, judayam qimmat ham bo'lmasligi kerak. Chunki bir tarafdan olib qarasak, ayol kishi siz uyingizga bepul xizmatkor bo'lib kelyapti degan bo'ladi. Ovqat sizga pishiradi, ota-onangizni xizmatida, sizni xizmatingizda bolalaringizga qaraydi, kiyimingizni yuvib beradi, uyingizni yig'ishtiradi. Siz ishlaysiz, uyga kelasiz, ishlaysiz, uyga kelasiz. Xotiningiz esa kun bo'yi uyda o'tirib, uy xizmatini qilib o'tiradi va bu narsaga arziydi desa ham bo'ladi. Ya'ni biror bir yaxshiroq sovg'a, masalan, umra safariga olib borish, mahrga so'rasa bo'ladi. Yoki birga namoz o'qish, xiyonat qilmasligi va hokazo. Oramizda shunday yigitlar bor, chiqib gapirishyapti ijtimoiy tarmoqda. Chidamasang uylanmagin, sovg'asini ber, mahrini sovg'a qilgin, yaxshi-ku bu, qo'lingdan kelmasa uylanmagin deyapti. Bu narsani ikki tarafi bor. Doimgidek ham yaxshi, ham yomon. Yaxshi tarafi motivatsiya. Uylanishga harakat qil, yaxshiroq sovg'a qil, o'zini ayoling chiqdi haloling. Ikkinchi tarafida qo'lingdan kelmasa uylanma degani, bu degani puling bo'lmasa uylanma, yuraver shu pulsiz. Chunki xotin kelganda o'zi bilan baraka olib keladi uyga va buni unutmasligimiz kerak. Ikkinchi toifamizdagi yigitlar bular. Masalan, ijtimoiy tarmoqlarda qizlar mahrga kelik, 2 xonali uy, 3 xonali uy, chet elga borsin, u yerga borsin, bu yerga borsin desa, bilmadim, judayam g'alati, judayam negativ fikr qoldirishyapti. Ya'ni otasini uyida kelikka so'rashiga balo bormikan, yoki arzimaydi-ku, yoki unaqa bunaqa. Vaholanki mahrga hech narsa so'ramaydigan qizlar ham bor. Kelinglar, aslan o'g'il bolalar muammosi haqida gaplashib o'tdik, endi qizlarning muammosi haqida gaplashsak. Hozirgi kunda afsuski shunaqa voqealar judayam ko'p. Ya'ni kelinni qaynona yomon ko'radi, ota-onasini oldiga qo'ymaydi, xizmatkor qilib olib, chora qilib olib qiynaydi. Kelin eriga aytsa, kuyov onasidan qo'rqgani sababli
onasini tarafini oladi, xo'p deb qo'yur, sabr qilgin, qo'pol gapirma mani onamga, bu mani onam bo'ladi deydi. Hattoki qaynona keliniga nisbatan adolatsizlik qilayotgan bo'lsa-da, kuyov buni ko'rib turib ham hech narsa demaydi. Chunki nima deydi? To'g'ri, jannat onalar oyog'i ostida. Lekin bu degani kelinni haqoratlash, uni urish, kamsitish, boshqa kelinlar bilan solishtirish, adolatsizlik, ya'ni kelinga nisbatan adolatsizlik qilish mumkin degan emas. Chunki Alloh taolo hamma narsani ko'rib turadi, hamma narsani bilguvchi, ko'rguvchi va eshitguvchi zotdir. Ya'ni har bitta xafa qilganlari uchun albatta qaynona ham, er ham javob beradi. Qaynona nima sababdan kelinga bunaqa adolatsizlik bo'lgani uchun, er esa nima sababdan adolatsizlikni ko'rib turib hech narsa qilmaganligi uchun javob beradi. Erkak kishi xuddiki taroziga o'xshagan bo'lishi kerak. Bir balasida onasi bo'lsin, ikkinchi balasida xotini bo'lsin. Ular doim teng bo'lishi kerak. Ona tevada bo'lib ketsa ham bo'lmaydi, kelin tevada bo'lib ketsa ham bo'lmaydi. Ikkalasini bir xil hurmat qilib, yaxshi ko'rish kerak. Ikkalasiga adolatli bo'lish kerak. Ya'ni agarda qaynona kelinga nisbatan adolatsiz bo'lsa, uni xafa qilsa, haqoratlasa, kuyov onasi bilan chiroyli gaplashib, yaxshi gapirib, tushuntirish kerak. Kelin onasiga gap qaytarsa, urushib ketsa, uni urmasdan, baqir-chaqir qilmasdan, yerga urmasdan uni chiroyli tushuntirish kerak va juda ham sabrli erkak kishi bo'lishi kerak. Ajrimlarning eng ko'p sabablaridan biri bu ikki kishining orasiga uchinchi shaxs qo'shilishi, ya'ni qaynopa, qaynona, qaynota, qaynsingil va hokazo. Shunday bir gap bor, ikki kishining orasiga qo'shilgan uchinchi shaxs do'zaxiydir. Ya'ni er xotin orasiga so'q tushirmaslik kerak. Qaynosingil bo'ladimi, qaynopa bo'ladimi, qaynota, qaynaka va hokazolar umuman urishtirmaslik kerak. Yana bitta xatolardan biri bu ota-ona do'st farzandlarini bir-birini ko'zini oldida katta qilishgan, bir-birini tanishadi, lekin farzandlarida ko'ngli bir-birida yo'q. Ota-onaning maqsadi nima? Ota-onaning maqsadi biznes hamkor bo'lish, bir-birini biznesni olib yurish, boy bo'lish va hokazo. Juda ham dahshatli, katta dang'illama to'ylar qilishadi, lekin farzandlar bebaxt bo'ladi, chunki bir-birida ko'ngli yo'q. Bu juda ham xato hisoblanadi, bu harom hisoblanadi. Qachonki qizni yoki yigitni majburlab ko'ngli yo'q insonga uylantirishsa harom hisoblanadi, nikoh o'tmaydi. Lekin agar er-xotin, ya'ni bo'lajak er-xotin bir-birini Alloh taolo uchun yaxshi ko'rgan bo'lsa, oddiy nikoh qilib ham xursand, baxtli bo'lishlari mumkin. Chunki ular bir-birini rostdan ham sevishadi, ular baxtli bo'la olishadi. Alloh taoloning yo'lida bir-birini doim hurmat qilib, sevib, bir-biriga ishonib, vafodor bo'lib, bila-bila namozlar o'qib, Alloh taolo uchun bir-birini sevishadi va bir-biridan voz kechmaydi. Oddiy oila bo'lsa ham, oddiy to'y qilib bo'lsa ham, baxtli bo'lgani ancha yaxshiroq. Katta to'y qilib, bebaxt bo'lgandan ko'ra. Masalan, nikohdan keyin, ya'ni asal oyida umraga borsa bo'ladi. Umrada er-xotin bir-biriga ham yaqinroq bo'ladi, Alloh taoloning uyida. Mana sizlarga motivatsiya, ya'ni qizlar hadeb mahrga kelik, uy, mashina, iPhone, Toshkent o'rtasidagi uy so'ravermasdan mahrga umraga borishni so'ranglar. O'zlaringizdan xursand bo'lasizlar, erlaringizdan xursand bo'ladi, chunki bu birinchidan farz, har bir inson uchun farz. Ya'ni majbur bo'lgan narsalardan biri hisoblanadi. Alloh taoloning oldidan majburiyatlardan biri. Agar homilador bo'lib turib ham hajga borsa, umra safariga borsa, mening fikrimcha farzandlari juda ham ajoyib, oq ko'ngil, Alloh taoloning suygan bandalari qatori bo'ladi deb o'ylayman. Chunki bu juda ham ajoyib va chiroyli baxt hisoblanadi. Shuning uchun aziz opa-singillar, aka-ukalar, bir-birlaringni yaxshi ko'ringlar, Alloh taolodan so'ranglar, birga bo'linglar, nima bo'lishidan qat'iy nazar bir-birlaringni tanglanglar va baxtli bo'linglar.